assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan umumiy gidrologiya va qinshunoslik fanidan e, navbatdagi mavzumuz bu muzliklar mavzusi hisoblanadi ushbu mavzuni biz quyidagi e, e, rejalar asosida o'rganamiz birinchi e, rejamiz bevosita qorning qoplami va uning xususiyatlari ikkinchi rejamiz qorning grecha muzikiga va muzikiga aylanish jarayonlari to'rtinchi rejamiz muzliklar ularning hosil bo'lishi turlari rejimi muzdiklarning uh, gidrolik ahamiyati bu to'rtinchi rejamiz hisoblanadi va ushbu mavzuni o'rganish jarayonida biz ekraningizda ko'rib turilgan demak muzdik qor qor chizig'i fen uh, kara uh, novsomon yoki muzlik koeffitsiyenti uh, kabi demak tayanch iboralarga uh, diqqat qilib e'tibor uh, berishingizni va kerakli fikr mulohazalaringizini uh, daftarga belgilab borishingiz talab etiladi biz nima üç uchun ushbu mavzuni o'rganishda o'z qor qoplamini o'rganishdan boshladik chunki qor qoplamini e, yer sirtida uzoq vaqt to'planib qolishi natijasida e, muzliklar shakllanadi e, bu holatni qanday shakllanishini biz keyingi slaydlarimizda aytib o'tamiz dastlab qor qoplami nima shu vaqtda sizlar bilan gaplashib olsak qor qoplami bevosita qanday hosil bo'ladi albatta yer sirtiga yoqqan e, yog'inni ayniqsa e, qor shaklida yoqqan yog'in turini demak shu e, balandlik mintaqalardagi baland hududlarda saqlanib qolishi natijasida qor qoplami hosil bo'ladi endi yer sirti bo'yicha qor qoplami bir xilda taqsimlanmagan e, biz mana e, oldingi tabigrafik bilimlardan e, biladigan bo'lsak quyosh radiatsiyasi ekvatordan qutblarga tomon kilokaloriya quvvati ham yoki tushish burchagi ham bevosita nima qilib boradi o'zgarib kamayib boradi bundan tashqari yog'in miqdorlari va ularning saqlanuvchanligi harorat rejimi ham hunga bog'liq ravishda o'zgarib boradi bundan tashqari o'sha şey, boshqa klimat omillar ta'sirida ham qor qoplamini hosil bo'lishi shakllanish jarayonlari kengliklar bo'yicha yoki balandlik mintaqalari bo'yicha bir biridan farq qiladi ana shunday qliyma omillar ta'sirida qor qoplamining strukturasi zichligi suv miqdori turli hududlarda turlicha bo'ladi daryolarning suvliligi ko'p jihatdan ularning havzalarida yillik sovuq davrlarda muzlan to'plangan qor qoplami miqdoriga bog'liq holatda shakllanadi biz oldingi mavzuimizda daryolarning to'yinishini e, manbalarini o'rganganimizda muzdek qor e, suvlari to'yintiruvchi asosiy manbalar ekanligiga e'tibor qaratgan edik ho'p tabiatda qanday qor turlari uchraydi ular bir biridan nimasi bilan farq qiladi tabiatda quruq va ho'l qor qoplamlari e, mavjud bo'ladi quruq qor qoplamining e, zichligi o'rtacha nol butun yuzdan olti gram santimetr ga e, kubga teng bo'ladi ho'l qor qoplamining zichligi esa o'rtacha nol butun yuzdan e, gram santimetr kubga e, teng bo'lyapti albatta bu zichlik e, holatiga qarab demak qorning e, e, quruq e, yoki ho'l bo'lish koeffitsiyenti ko'rsatkichlari bevosita belgilanadi qor chizig'idan pastda qor shaklida yoqqan yog'inlarning miqdori ularning erishi ug'lanishiga saqlanishidan kam qor issig'idan yuqorida esa buning aksi bo'ladi bu fikrlar bevosita qor chizig'iga tegishli yoki yer sirtida o'sha qorning saqlanib qolish xususiyatiga tegishli fikrlar hisoblanadi chunki yer sirtida ma'lum bir balandlikda qorning to'planishi saqlanib qolishi uning sarflanishi bilan muvozanatda bo'ladi albatta mana shu muvozanatda bo'ladigan chegara bevosita qor chegarasi yoki qor chizig'i deb ataladi bu narsa turlicha hududlarda turlicha balandliklardan o'tadi ekvatorial tropik mintaqalarda to'rt ming besh ming metr balandlikdan o'tadigan bo'lsa sovuq iqlimli mintaqalarga borganda deyarli dengiz sathiga tenglashib qoladi buning sabablarini e, siz umumiy tabigrafiyda yoki yuqorida aytilgan fikrlardan yaxshilab anglab olishingiz e, lozim bo'ladi ho'p qor ko'chkilari nima qor ko'chkilari yoki lavinalar deb e, tog' yonbag'irlarining qiya yuzalari bo'ylab surilib tushadigan qor uyumlariga aytiladi ko'chkilar qiyaligi o'n besh gradusdan katta va qorning qalinligi yarim metrdan ko'p bo'lgan tog'li va qutb oldi hududlarida de, tez tez takrorlanadi albatta qor ko'chlarining yuzaga kelishida bevosita ho'l qor va bundan tashqari quruq qor qoplami ham bevosita ishtirok etadi albatta bu joyda biz e, iqlimiy omillarni e, asosiy e, faktor sifatida yoki arografik omillarni mana e, asosiy faktor sifatida ko'rsatishimiz mumkin qor ko'chkilarni paydo bo'lishiga sabab nima yuqorida ham aytib o'tdik albatta bu shamolning esishi o'sha hududdag iqlim sharoitga yoki haroratni ko'tarilishiga bog'liq e, ravishda kechadi bundan tashqari e, fizik e, kuch yani ishqalanish kuchi ta'sirida ham demak Iı, qor ko'chkilari paydo bo'lishi mumkin yangi yoqqan qor issiq yani qor o'rtasida albatta harakat nishqlanish kuchi yuzaga keladida natijada surilma yoivar yuzaga kelishi mumkin bo'ladi qor ko'chkilarini yoki qor uyumlarini qanday holatda yuzaga kelishiga ge ko'ra yoki qaysi hududlarda yuzaga kelishiga ge ko'ra tushinskiy uchta turga ajratgan quyidagi uchta turga ajratgan qor surilmalari novsimon yonbag'irlar ko'chkilari va sakrovchi ko'chkilarga albatta bunday ko'chkilarni tavsifi va qanday holatda qaysi hududda yuzaga kelishini mana ekraningizdagi rasmda bevosita ko'rib turibsiz masalan ikkinchi turdagi yoki novsimon yonbag'irlarda demak hosil bo'ladigan ko'chkilar bevosita mana bu shakldagi tor tog' vodiylarda hosil bo'lgan to'planib qolgan qorlar hisobiga nima qilyapti yuzaga kelyapti ho'p yuqorida aytib o'tganimizdek qor yer sirtiga tushgandan keyin yil fasllarini yoki yer sirtida o'sha harorat yog'inlarni notekis taqsimlanishi şey, natijasida erish yoki sarflanish hamda saqlanish zonalarini hosil qiladi albatta o'sha saqlanish zonalarida qor mana firinga ya'ni qotgan qorga nima qiladi aylanadi firin nemischa so'z bo'lib demak o'tgan yilgi degan ma'noni bildiryapti bevosita sizning hayolingizga firins so'zi qanday tushuncha ekanligi yetib bordi manimcha demak o'tgan yilgi qor bevosita zichlashib yangi qor ostida qalinlashib ma'lum bir haroratasida erib demak <usperia> suvlilanib boradida demak bu holatda de o'sha firllashuv jarayoni yuzaga keladi natijada dastlabki o'sha muz qoplami a... hosil bo'lishi uchun shart sharoit tug'iladi flashuv jarayoni ikki xil sharoitda kechadi birinchisi manfiy haroratda bosim ta'siridagi firillashuv ikkinchisi erish va qaytadan muzlash sharoitidagi firinlashuv firining zichligi nol butun yuzdan o'ttiz besh nol butun yuzdan sakson gram sанtimetrga teng bo'ladi albatta ho'l qordan yoki quruq qordan e'tibor bergan bo'lsangiz firinlashgan qorni zichligi qay darajada yuqoriligini natijada bu holat demak o'sha şey, qorni qor qoplami asta bilan muzlikka aylanib borishini e, ko'rsatuvchi asosiy e, ifoda ko'rsatgich hisoblanyapti ferillashuv jarayoni iqlim sharoitiga bog'liq holda turli hududlarda turlicha vaqtni talab qiladi masalan anta tog'larining chili qismida to'rt oy alpa ili orti olatovida bir yilgacha janubiy areskada 4 yil girlandiyada 20 yilgacha cho'ziladi As frinin zichlashib borishi gletcher muzligini hosil bo'lishiga olib keladi gletcher muzligini zichligi mana ekraningizda ko'rib turibdi nol butun yuzdan gram santimetr kubgacha yetyapti uning yanada zichlashishi natijasida haqiqiy muzlik hosil bo'ladi muzdiklar bevosita harakat qiladi bir kunda masalan nol butun o'ndan besh metrdan ikki ellik santimetrgacha harakat qiladigan muzliklar bu grilandiyada uchraydigan muzliklar hisoblanar ekan muzdik yuzasining o'rtacha şey qismi uning chekkalariga nisbatan yuza qismi chuqur qismlariga nisbatan tezroq harakatlanadi buni bevosita tariflab tassiflab mushohada qilib ko'radigan bo'lsak aynan haqiqatligi e, ko'zga tashlanadi bundan tashqari e, muzdiklarning harakati e, demak mavsumlarga qarab issiq fasllarda e, tezlashadi e, sovuq e, fasllarda mavsumda esachi sekinlashadi ushbu xaritada e, e, bevosita ko'rinib turgan oq rangdagi qoplamlar o'sha muzdik qor qoplamlari hisoblanadi e'tibor berib qarasangiz o'sha janubiy qutdaga e, yaqin qismlarda yoki shimoliy qutga yaqin qismlarda bevosita anshu muz qor qoplamlarining asosiy massasi saqlanganligini ko'rib turibmiz bundan tashqari mana balandlik mintaqalarda himolay tog' tizimida yoki ant alp tizmalarida muzliklarning bevosita mavjudligini qo'rqoplarning mavjudligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi bundan tashqari muzliklar yer shartida notekist taqsimlangan mana yuqoridagi xaritadan ko'rdingiz u notekist taqsimlanganligi bevosita da qay darajada qaysi holatda ekanligini hmm, ushbu slaydimiz orqali bemalol ko'rib tasviflab olsangiz bo'ladi hop masalan antarktida e, arktikada e, muzliklarning maydoni ekraningizdagi ko'rib turgan raqam asosida e, ta'riflaydigan bo'lsak yigirma e, million sakkiz e, yuz o'ttiz to'rt ming million kilometr kubni tashkil qilyapti yoki yevropada sakkiz ming olti yuz ellik olti million kilometr kubni tashkil qilyapti albatta biz yer sharini mana bir yuz qirq to'qqiz million kvadrat kilometr qurullik qismi deydigan bo'lsak uning demak o'n besh o'ndan besh million kilometr kubi yoki o'n foizdan ko'proq qismini muzliklar nima qilyapti egallayapti gidrosferani umumiy hajmini biz sizlarga aytganmiz bir milliard uch yuz sakson olti million kilometr kub bo'lsa shundan yigirma e, to'rt million kilometr kub hajmdagi qismi bevosita muzliklarga to'g'ri kelyapti hurmatli talabalar shu bilan bugungi mavzumizni oxiriga yetkazamiz sizlarga mavzu yuzasidan quyidagi mustaqil ish mavzusini taqdim etmoqchiman o'zbekiston muzdiklari adabiyotlardan manbalardan foydalanib siz shu mustaqil e, ravishda o'zbekiston muzdiklari haqida ma'lumot to'plab demak e, mustaqil ish daftarlariga belgilab qo'yishingiz talab etiladi e'tiboringiz uchun rahmat